Assalomu alaykum. Bu videomizda Chevrolet Cobalt avtomobilini shumizolyatsiyasi haqida qo'limdan kelgancha tushuntiraman ozgina. Videomizda to'liq bo'lmaydi, lekin o'sha jarayonda nimalar bo'layotganini, qanaqa qilayotganimizni ozgina ko'rsataman. Hop, bu yerda Cobalt avtomobilini olib qo'yganmiz. Mashina yangi salondan chiqqan, u bizani oldimizga kelgan, menimcha ozgina yurgan bo'lsa yurgandir. Deyarli yangi mashina, probegi yo'q. Hop, mashinamizni to'rt teshigini shunga qilib oldik. Pollarni qilib oldik, karpetkalar, patalonlar hammasi bo'lgan, orqa polkalar, pollar. Endi qanaqa materialdan qilganimizni qisqacha ko'rinadigan joydan ko'rsataman. Mana pol qismini orqadan ko'rsak bo'ladi. Siz yana ham tigini ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda vibrizolyatsiyani ustidan уже mana ikkinchi suvga mana bunaqa material yopishtirilgan. Bu material yerdan chiqib o'tgan suvlikni ushlab berishga katta yordam beradi. Mana mamin tiglarda ham xuddi shunaqa material qilingan. Vibrizolyatsiya vibratsiyani oldini olsa polimizda ustidan qilingan materialimizda уже o'sha polni o'zi qiziydi-yu, mana asfaltdan chiqadi, yozdik mana o'sha suvlikni ushlab qolishga mana mana materialimizda yordam beradi. Endi polni bagaj qismiga keladigan bo'lsak, bagaj qismini bunday ochib qaraganingizda, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, oddiy tunika bo'lib ko'rinib yotadi. Pastida ozgina o'tirib yotib vibrizolyatsiyasi bo'ladi. Mana bizani holatda hozir уже vibrizolyatsiya birinchi yopishtirganmiz, mana mana shu taqir-tuqir tunika effekti ketgan. Uni ustidan qora material qilib berganmiz polni. Bu materialni qilishimizga sabab birinchidan chiroyli bo'lib turadi, ikkinchidan mana balonni qo'yganimizda ham mana oddiy vibrizolyatsiyadan ustida g'ichilab yotmaydi. Mana akkuratdan chiroyli bo'lib chiqdi. Endi bu mana tigi bilan nariyoqqacha borgan material, undan keyin krilonning ichida mana mana buni ochib ko'rsataman. Vibrizolyatsiyalar yopishgandan keyin ustiga termoizolyatsiya ham yopishtirganmiz ikkinchi sloyga. Xuddi shu eshikning ichiga yopishtirilgandan bu yoqqa ham qilingan. Mana krilon ichiga vibrizolyatsiyani mana polni yopishtirilgan, ko'ryapsizlar, mana bitta ozgina ko'rinmoqda tigida mana. Vibrizolyatsiya ustidan termoizolyatsiya ham qoplangan. Bu o'sha suv sovuni ham ushlab beradigan material. Endi bagajni o'zida ham ichkarida o'sha teripat temperatura bo'lganda ozgina shudring namlik paydo bo'lmasligi uchun xullas mana mana shunaqa qo'yilgan. Hop, endi eshikning ichida ham xuddi shu materialdan bor. Endi eshikning ichidagisini effekti xuddi shunaqa, mana eshikni ko'ryapsizlar. Katta baribir material. Katta material. Mana vibrizolyatsiyani vibrizolyatsiya olgan, undan keyin termoizolyatsiya mana mana shu katta eshigiga tushib turadigan quyosh bo'ladimi? Suvni ushlab beradigan material o'sha ikkinchi sloy ichidagi material bo'ladi. Bu material o'sha ichida qolgan. Uni ustidan keyin uchinchi sloyga mana mana materialdan qoplaganmiz. Bu komfortni Cobra degan materialda, bu 3 mm'lik material, tunikasi ustidagi eng ustidagi falgasi qalin, o'shani hisobiga namni orqasi teshik misol uchun. Ko'ryapsizlar, teshikni qattiq o'qib beryapti. Mana zirillayotgan ovoz mana klipsingniki, e'tibor bermaysizlar. Bu mana qotirganda, tushirib qotganda bu siqilib qoladi, bo'ldi, buni ovoz chiqmaydi. Atak bundan boshqa ovoz yo'q eshigimizda. Mana amplar jostkiy bo'lgan hammasi. Endi bu jostkiyligini hisobiga mana kolonkalar ham уже zo'r o'ynashni boshlaydi. Birinchidan, ikkinchidan boyagi termoizolyatsiyamizni ushlab berayotgan suv sovuqligini ozgina o'tib ketgani bo'lsa ham, mamindan keyin bu yoqda уже salonga ichkariga kirmaysiz. Ovozni ham, termoizolyatsiyani ham vazifasini bajaryapti bu narsa. Undan tashqari, akustika ham yaxshi chiqaryapti. Tashqaridagi ovozni ham to'sadi. Shuning uchun mana shu narsa ham muhim. Ko'pchilik shunkada qilmaydi. Biz qilamiz, yana eng yaxshi yengil materiallardan qilamiz. Shuncha narsa yopishtirib, eshigi osilib qoladi deb o'ylaydi ko'pchilik. Osilib qolmaydi, chunki materiallar yengil, qimmat sifatli materiallar. Bir xilla bir qavat qilsa bo'ldi, eshik og'ir bo'lsa, og'ir emas, og'ir emas. Taroziga qo'yib o'lchab ko'ringlar, ishonmasangiz, mana shu materiallarni og'ir bo'lib ketmaydi. Arzoncha budjetli materiallar og'ir bo'ladi. Biz yengillardan, eng sifatlilardan qilamiz. Xo'p, xudo xolasa mana eshigimizni aytganimizdek, mana yopib ochganda bilinadi yengillik. Yengil bo'lib chiqadi mana. Yopilishi zo'r. Mana zamolani o'zi ham mana shu o'zidan smaska bo'ladi. Bunda orqa tarafida bo'lmaydi, chunki Cobalt zamoga zuboriy bo'ladi, yopiq bo'ladi. Ichi ochiq bo'lmaydi. O'shanga ichidan smaska qilish bunaqa katta ahamiyatga ega emas. Iminda Cobaltda, lekin Gentra boshqa avtomobillarda zamoli boshqa smaska qilinadi. Hop, mana bu yerda eshiklarimizni obshivkani yopishgacha bo'lgan protsessda tayyor bo'lib turibdi. Endi patalon qismida ham ikkita suv material bor. Endi og'zimni ochib ko'rsatib o'tirmadim. Mana buni ochsak ham ozgina ko'rinardi-yu, mayli. Xuddi shunaqa vibrizolyatsiya bor, patalonning o'ziga 2 mm'lik vibrizolyatsiya yopishtirilgan. Vibrizolyatsiyani ustidan patalonga spetsialni termoizolyatsiya yopishadi. Boyagi ko'rgan materialdan emas, boyagi ko'rganingizda aksent bo'lsa,
mana mana materialdan edi u, bitta kusovini ko'rsatib qo'ya qoling. Mana manba eshikning ichidagi bagajga yopishgan materiallar. Bu materialda ko'rasizlar, pokek, orqasidan mana chaqqichi bor. Buni ozgina mana mana chaqqichi baribir mana material o'zini ozgina vesi bo'lganini hisobiga suvda qo'yib yuborishi mumkin. Qo'yib yubormaydi bu ham klay surib yopishtirsa, lekin bundan ham yengilroq material bor. Patologiya iminda shu bundan ham yengil materialdan qilib qilinadi termizolyatsiya. Patologiya termizolyatsiya kerak chunki tom eng katta quyosh tushadigan oblast. O'sha yerdan o'tgan suvlikni yoki mana qish kunida qor to'lib qolishi mumkin tom ustiga. Salonga muzlay berishi mumkin, pechga qizdirishiga xalaqit beradi. Shunga o'xshagan termizolyatsiya vazifasini bajaradi bu narsa ham. Shuning uchun patologiya ham shunaqa qilingan. Patologiyaning o'ziga bo'lsa, mana mana buni orqa tarafiga material yopishtirilmaydi, iminda kobaltda boshqa mashinada yopishtiriladi. Nimaga? Chunki kobaltda mana mana bitta zazorlarni qaranglar, cho'tki turibdi, hammasi joy-joy edi. Mana mana orasida juda ham kam joy bor. Taqalib turadi pastib patologiya. Taqalib turganini hisobiga agar material yopishtirsa, mana chetlarini, zazorlari o'zini joyiga chiroyli bo'lib kelmay qoladi. Shuning uchun ikkita sloy bo'ladi patologiya. Zo'r bo'ldi, xudo xolasa. Orqa polkaga xuddi mana bunaqa vibrizolyatsiyadan yopishtirganmiz polni. Hozir bugungi kunda bu mashinaga qilingan masalamiz Noisoft o'sha B degan mana topuy vibrizolyatsiyasidan qilindi bu mashinaga. Orqada mana bunday qarasak ko'rinadi. Biz orqasi tunikasida setkaga o'xshagan bo'ladi buni. Ochuv ochuvli, butun bo'lmaydi. Mana bunday qilsa ko'rinadi. Mana ko'rib turganingizlarda chaqqich ko'rinib turibdi. Shuni hisobiga polkamiz ham qaltiramaydi. Chiroyli bo'ladi shunkasi. Polkani o'ziga bo'lsa, material ozgina qilinadi o'ziga betay kerak joylarga shu taqillamaslik uchun. Xullas, materialni yopishtirish deganda ko'pchilik yani paqa-paqa hamma yoq guruhlashadi bo'ladi. Yo'q, materialni kerak joyga qilish kerak. Kerak emas joyga qilsa, u naqadar zararga ishlab qo'yadi. O'shanga kerakli joyiga kallani ishlatib, praktikadan vaqtdan kelib chiqib, nima deydi? Tajribamizdan kelib chiqib qilamiz. Tarpetkalarni mana polni yig'ib qo'yildi bu yerda. Tarpetkani ham yechilgandan keyin mana buni tegirib har bitta detal ajratib olingan. Mana bitta ovoz svet yoqsiyozgina ko'rinadi. Mana mana narsalarga alohida material yopishgan ko'rasizlar. Mana mana bitta material bor tepada. Uni tegida vibrizolyatsiya mana urganda qaranglar. Уже pokillab chiqyapti ovoz. Taqir tuqurmasdi tunika. Tunikani yupqa plastik effekti yo'qolgan. Xuddi mana bunga o'xshab vibrizolyatsiya qilingan, keyin material qilingan, keyin mana patrubkalarni hammasiga materialda o'rab turib, keyin bu chiroyli qilib yig'ilgan. Mana mana bularning hammasini ustiga material o'ralgan bularni. Endi bu yerda rol o'ynaydigan narsalardan bittasi o'sha orqadagi materiallar bo'lsa, eng asosiy rol o'ynaydigan narsalari bu mana shu hozir yig'ilmagan turgan detallarida bo'ladi. Har bitta klipsisi, har bitta mana havo chiqadigan o'zi havoti chetidagi o'zini o'sha nozik joylari bor, ovoz chiqaradigan o'sha joylarga e'tibor berib, materialni yopishtirib yig'ish kerak bo'ladi. Mana mana shu holatida ham agar shunkani tayyorlab bo'lsangiz, xato. Mana mana shu ikkita chetdagi, mana bu o'rtadagi, mana shu atrofdagi detallarni yaxshilab qilmasa, mana shu shuncha qilgan mehnatimizni natijasini yo'lga chiqaradi. Chunki eng ovoz chiqaradigan narsalar mana mana shu narsalar bo'ladi, mayda-chuyda. Shuning bu narsalarga alohida e'tibor berib yig'iladi. Ularni ham shu to'ngichlari bor o'ziga yarasha. I bardachoni ko'rishimiz mumkin. Bardachoni ichida qora material qilingan. Mana. Materialni yopish sifatiga bitta o'zingizlar baho beringlar, qaranglar, zavodga o'xshaydi. Ham uloqlarigacha hamma narsasi cho'tki qilingan. Idealni darajada chiqqan. Xudo xolasa mana ustalarimizdan qo'li dard ko'rmasa, ancha yillardan beri ishlab uje professional darajaga yetishdi. Boshida mana o'zimizga qilib o'rgatardik. Hozir mana uje bu narsalarga qo'limiz yetib kelmayapti. Bir xil joylarini qilib beramiz, qolgan joylarini ustalarimizda, professionallarimizda juda ham ko'p hammasini eplab chiroyli qilib qilib berishdi. Xo'p, endi bu mashinani kapoti, krilolari ham bo'lgan, u joylarni yig'ib qo'yib bo'lishdi. To'liq ko'rsata olmayman. Oldi kriloga ham vibrizolyatsiya yopishadi, ustidan termizolyatsiya kerak emas, chunki oldi krilo уже tashqarida motor qismida turadi. Shuning uchun termizolyatsiya o'tta rol o'ynamaydi. Kapotga ham o'sha o'zini kerakli joyiga vibrizolyatsiya yopishtirilgan. Mashinani o'sha polni hammayoq qilindi, shu vibrizolyatsiya hozir obshivkalarni ko'rsataman sizlarga. Obshivkasiga spetsialni zvuk izolyatsiya yopishadi. U уже mana shuncha qilingan ishdan keyin ham mana mana turgan materiallardan keyin ham yana ham sifatli effekt beradi. Obshivkaga qilingan zvuk izolyatsiyamizda tashqarini ovozini to'sib, xullas mashinani ko'p to'qib beradi. Xullas hozir o'sha obshivkani ko'rsataman, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Materialning sifati yaxshi, puliga yarasha material.
Abshib kelib olgin, mana buni ham ko'rsatib beray. Bu qopqoq bu mana. Kobaltni bilasizlar, mana bitta ochuv bo'ladi. Просто qovurg'alar ko'rinib yotadi. Bu yoqqa biz vibrizatsiya polni yopishtirganmiz, mana bu. Yopilishi cho'tki bo'lgan. Mana ovozlar yo'q, ko'ryapsizlar. Bunikani effekti yo'qolgan. Undan tashqari abshibga qilib berganmiz mana akkuratni yo'q turibdi. Bu o'sha xunuv bo'lib qovurg'alar ko'rinib yotmaydi o'shani. Ana endi abshikani ko'ramiz. Ijoyimiz qizuv bo'lishi uchun mushuklarni qo'shib ketamiz, mana mushugimizni 3 ta bolasi bor, mana emib yotibdi bolalar. Mana. Abshibkalarimiz ichkarida, hozir ko'ramiz. Mana kobaltimizni shopir taraf abshifkasi. Materialni ko'rasizlar, bu o'sha zvuk izolyatsiya, mana orqa abshifkalar. Zvuk izolyatsiyamizni o'sha tashqaridagi ovozni yutadi dedik i ko'pchilik o'ylaydi bu narsa zazor qilib qo'yadi. Buni yopishtirgandan keyin abshifka yopilsa klipsilar otib yuboradi deb o'ylashadi. Unaqa emas, otib yubormaydi klipsida. Nimaga? Chunki bu materialni ezganimizda millimetrgacha pachoq bo'ladigan xususiyati bor. Bu zazor qilib qo'yolmaydi mana hozir nimagaligini ko'rsataman sizlarga. Mana men e'tibor berib turinglar materialga. Misol uchun mana men material qatkadir chiqib qoldi deb o'ylaydi. Mana. Bu chiqib qolgan taqdirda ham agar bunday ezadigan bo'lsak, buni mana 1 mm-gacha pachoq bo'ladi. Videoda qanaqa ko'rinmoqda bilmadim, mana qaraydi. Ezib turibman, qo'yib yubordim. Bu juda ham yumshoq mana ezganimda hech qanaqa kuch ishlatmayapman. Azgina kuch bilan ezilyapti. Yumshoq material degan hisoblangan. Yumshoq material i millimetrgacha mana umuman zazor hosil qildi. O'shanga bu materialni ko'pchilik boshqa material bilan adashtiradi. Shunga xuddi o'xshaydigan material bor, ko'rinishi bir xil. Uni ushlaganimizda bunaqa yumshoq bo'lmaydi-da, qattiq bo'ladi, dag'al bo'ladi. Qo'lda ushlaganda o'sha seziladi materialni sifati yaxshi emasligi. U o'sha mashinani yuvadigan gubka bor-ku, o'shanga o'xshagan g'ichilliydigan, tortsanglar yirtiladigan material bo'ladi. I qattiqligini hisobiga o'sha mashinani abshifkalarini zazor qilib qo'yishga sal moyil bo'ladi. U to'g'ri, lekin bu material bilan adashtirmanglar. Biz har doim eng premium yaxshisini qilganmiz. Hech qachon o'sha ikkinchi sort materialni yopishtirmaganmiz biz. Tarixda bo'lmagan unaqasi. Endi klipsilarni qo'yib yuborishi materialga bog'liq emas. Klipsilar qo'yib yuborishi mumkin. Men klipsi umuman bizda qo'yib yubormagan. Har doim yaxshi ishlagan desam, yolg'on gapirgan bo'lib qolaman. Klipsilar ayrim holatlarda bo'lgan. O'sha zavodskoy klipsini qoldirganimizda qanaqadir o'sha eshik ochilib yopilganda ozgina ochilib qolgan holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu masala hisobiga emas, o'zi bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin klipsilarni almashtirib qo'yilganda yo'qoladigan muammo u arzimagan, juda ham arzimagan narsa. Buni almashtirib, hammasini o'z holiga qaytarib olsa bo'ladi. Material yomonligini hisobiga klipsi otib yuboradi degan narsani kallalardan olib tashlashinglar uchun, miyadan olib tashlashimiz uchun bu narsalarni aytib o'tyapman. Shuning uchun xotirjam bo'lasizlar, eng yaxshi materiallardan shunga qilamiz. Kevuringlar, bizani kuzatishda davom etinglar. Hammangizga rahmat, mana qisqacha video qilaman, sal cho'zilib ketdi, vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Agar savolingiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozinglar, men qo'ldan kelgancha javob beraman. Agarda telefon qilish imkoningiz bo'lsa, undan ham yaxshi. Sirasi qilasizlar, sirasi javob olasizlar savolingizga. Agar ishxonaga kelamiz desangizlar, ishxonamizda kutib olamiz, undan ham yaxshi, chunki har birta savolingizga javob berishimiz mumkin. Har birta narsani ko'rishingizlar, ushlab ko'rishingizlar mumkin. Boshqacha bo'ladi. Kelinglar, agar o'zim bo'lsam, jonim bilan kutib olaman, hammalarni, hamma savolingizga javob berishga tayyormiz. O'sha payt kelganingizda agar kofeinni ichib ko'raman desangizlar, Sardor ukam yoki Sardor aka bitta kofeindan qilib bering. Desangizlar, men jonim bilan sizlarga o'zimni o'sha firmaning kofein bor, o'shandan qilib beraman. Sog' bo'linglar. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ysangizlar xursand bo'lamiz.